Oyi opa, Bernewsga obuna bo'lganmisiz? Keyin ko'rsating qani. Obuna bo'libsiz. Qarang, endi mana bu yoqda shartlarni ko'ramiz. Homiylarga obuna bo'lmabsiz. Mana oltitana homiyga ham obuna bo'lib qo'ying. Bunadan birini tart. Manga obuna bo'lganingiz uchun homiylarga ham obuna bo'lib qo'ysangiz, yana 50 ming tortib turamiz. Jo'ra, sen obuna bo'lib qo'ysana. Obuna bo'lganmisan? Qani, ko'rsat, qani. Так, obuna bo'libsan. Homiylarga bo'lmabsan. Homiylarga ham bosib. Tart. Birovini tart. Rostmi aka? O'ylamagan yerda bo'lib qoldi, pulim tushib ketdi, olib qo'y. Bosib qo'y. Shartlar bajar. Domlarning yonidamiz, domlarning orasindamiz. Bizga farq yo'q. Qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar, kommentariyada aktiv bo'lgan joyga qarab boramiz. Yaxshi qiz, menga obuna bo'lganmisiz? Bernewsga obuna bo'lganmiz.